Assalomu alaykum. Mehrikul obunachilari, yaxshimisizlar, tuzukmisizlar? Mana yana bitta obyektimiz Farg'ona viloyati Farg'ona tumani Vadil qishlog'i deyiladimi? Guliston qishlog'i. Vadilga mana Guliston qishlog'iga, mana Vadilda Guliston qishlog'iga chiroyli bir tandir o'choqlarimizni G'ofur akaning xonadonlariga qildik. Avvalo mana tandirimiz, akalar, nihoyatda go'zal shaklda bo'lib pishirishdan bo'ldi, akalar mana. Tandirimiz ichlarini bitta ko'rsatib qo'yamiz. Chiziq yo'q, xudo xolasa, G'ofur aka ichida. Tandirimiz yorilmasdan mana ustilariga qalin qilib somonli loylardan bosdik. Endi mana yonlarida 2 dona 100 litrli qozonimiz. Mana 200 li azbest turbadan o'rnatdik. Mana suvimiz уже qaynayapti. Yonida mana 15 litrli qozonimiz, yonida mana bakimiz. Endi akalar, ishimiz biroz kech tugagan uchun obzorni biroz kechroqqa qoldirdik. Kech bo'lsa ham yoniga mana 150 li azbest turbadan o'rnatdik. Endi mana Bekzod aka bir tutun totishini muxlislarga, obunachilarga bir shunisi qiziqdi. Bitta ko'rsatib o'tib ketamiz endi aka. Mana uyda egasi o'zi bir ko'rsin. Tutun totishini qanaqa totadi? Mana og'zini osib turibdi mana. Olovda o'chiring-da aka. Oyog'ingizda ezing. Oyog'ingizda ezing olovda. Ana. Pastroqqa tushiring aka. Yana ham pastroqqa tushing. Pastroqdan olib kirib ketsa, mana akalar, tutun totishi yaxshimi aka? Zo'r. Skvoznoy zo'r-a? Xo'p, keyingi qozonimizga o'tamiz. Mana qozonimiz yoqqanimiz yo'q, mana yoqmasak ham bitta ko'rsatib qo'yamiz. Qani? Qarang bunisi. Mana akalar, qozon yongan yo'q, lekin skvoznoy yaxshi Bekzod aka. Mana akalar, totishi zo'r. Xo'p, endi 15 litrli qozonimizni ham bir ko'ramiz. Uni ham yoqqanimiz yo'q. Bir ko'raylikmi? Buni ham bir ko'rib qo'yaylik. Mana akalar. Bu qozonimiz ham yongan yo'q, lekin skvoznoy yaxshi. Ko'pchilik yonsa totadimi deydi, yonmasa ham totaveradi mana. Xo'p, endi bokimizni ko'ramiz. Mana bokimiz ham yoqib qo'yganmiz. Mana akalar, nihoyatda go'zal-a? Mana go'zal shaklda o'ynayapti bokimiz. Mana akalar. Bekzod aka, mana bizni havas qilib chaqirgan ekansiz. Ish yo'qdimi, xudo xolasa? Abdug'ofur aka. Abdug'ofur aka, ismingizni ham adashtirib yubordim aka. Ha, mana aka. Zo'r. Xudo xolasa ko'ngildek bo'ldimi aka? Ya, bu yaxshi kunlarga, to'ylarga, marosimlarga ishlatavering aka. Sog' bo'ling. Ha. Mana endi akalar, mana shu joyimiz xudo xolasa 5 metr 40 santimetr joyga tushdi. Mana bu tomondan ko'rinishlari. Mana hozirgi bu 15 litrli qozonimiz bilan bu 50 litrli bokimizni demaxotiga 150 li azbest turba o'rnatdik. Mana suvi bor buni ham ichida, xudo xolasa. Mana akalar, suv isib turibdi mana, xudo xolasa. Mana endi qozonimizda suv qaynadi aka mana. Mana qarang, ozgina o'tin bilan ichiga qog'oz tashlab yuboravering. Mana akalar, chiroyli bo'lib ishlarimizni tugatdik. 2 kunda xudo xolasa ishimiz tugadi. Tandirimizga endi bitta nomakob suvdan atib turib, bitta oq yog'dan atib qo'yilsa, Abdug'ofur aka. Ertaga xudo xolasa iftorlik og'iz ochar mahalga somsa nonlarni yopilsa bo'laveradi. Xudo xolasa aka. Mana akalar, Mehrikul muxlislari, bizni kuzatishda davom etinglar. Biz shunaqa chiroyli, sehrli ishlarni sizlarga havola etishda davom etaylik. Kenjaboy tog'aning nevarasi Mehrikul xizmatlaringda. Bizning manzilimiz Farg'ona viloyati Toshloq tumani Kigizchilik mahallasidamiz akalar. Telefon nomerlarimiz, Telegram nomerlarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Mana shu turgan joyimizga xudo xolasa
600 ta pishig'ish ketdi. Mana akalar. 700 ta ko'ring. 700 ta endi eski g'ishlar ham ishlatdik, to'g'ri, 700 ta ketdi mana akalar. Nihoyatda go'zal bo'ldi. Mana suvlarimiz nihoyatda go'zal shaklda qaynadi mana akalar. Mana endi chiroyli bo'lib ishimizni tugatdik. Sizlardan bizni iltimosimiz shu xolos, bizni mehnatimizni qadrlab ozgina like bosib qo'yasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, bizni kuzatishda davom etinglar. Xudo xolasa mana shunaqa chiroyli ishlarni sizlarga havola qilaveraylik. Kech bo'lsa ham mana obzorini qildik. Xudo xolasa.